Ужастик videolar oladi, qo'rqinchli ruhlar, jinlar, shunga o'xshagan deb o'ylashadi. 6 yoshdan 60 yoshgacha desa bo'ladi, chunki Yo'q, unaqa deya olmaymiz. Qolsam kulaman, qolsam bunaqa qilaman. Mana shortida keldim bugun, ya'ni o'zim erkin yashayapman, xohlayman. Darknet nima u? Internetni qora tomoni. Eng ko'p topgan daromadingiz YouTubedan qancha bo'lgan? Shunaqa ekanmi? Да. Bo'rttirib yuboradi, qiliqlari ortiqcha, emotsiyalarni oshirib yuboradi Omonxon. Ularda mana bu konkurensiya rivojlanib ketgan, tushunasizmi, зависть. Sizni qilayotgan ishlaringiz O'zbekiston yoshlariga, yangi avlod egalariga manfaatlimi? 2 kun sal просмотр bo'ladi, undan keyin bo'ldi, umri yo'q o'sha videolarni. Unisiga shubha Yo'q, yo'q. hozir olib boraman, Sizni olib boraman. kuzatuvchilaringiz Yo'q, borki, shunga olib boraman, shunaqa. olib boraman, olib boraman. Adasini gapiga kirmasa ham, sizni gapingizga Ha, kiradi. shunga olib boraman, shoshmang. Hop. Ularga agarda kimdir kelib turib kitob o'qitsa, o'qimasligi mumkin, lekin man aytsam, ular o'ylab ko'radi. Mandan xuddi чит код sifatida, mana bir vosita sifatida foydalansa, istalgan hozir ular xohlayotgan informatsiyani miyasiga singdirish mumkin.